Assalomu alaykum, barchaga qadrli obunachilar. Demak, bugungi videom juda qiziq video bo'ladigan umiddaman, chunki Lodz universitetini, ya'ni Polshadagi University of Lodzni birinchi o'zbek talabasi va nihoyat bitirdi. Demak, sizlarga ana shuni diplom qanaqa bo'lishini ko'rsatmoqchiman. Xo'p, diplomimiz mana bunaqa bo'ladi. Ko'rishingizcha O'zbekistondagidan sal farq qiladi, ya'ni kattaroq. Yana farq qiladigan jihat bu qizil diplom. Uni yashil yoki boshqa rangdagi ham bo'lishi mumkin. Endi aloga bitirganligi uchun uni qizil diplom bilan taqdirlangan akamiz. Xo'p, endi ichida nimalar bo'ladi deyishlar mumkin. Ichida diplomni o'zini ilovasi, baholari va shu diplomni yozilgani bo'ladi. Hozir ko'rsataman. Mana shu varaq qog'oz diplomda yozilgan palakchada, lekin kopiya ham qilib olishgan ekan, ya'ni inglizcha versiyasini ham olishgan ekan. Mana inglizcha versiyalari ham bor. Xo'p, bunda ism sharfi, endi qisqacha ma'lumot, akam sharfida ismlari Zuhriddin, Farg'ona viloyatidan. Xo'p, va qayerda tug'ilganlari, tug'ilgan yillari, qachon bitirgani to'g'risida ma'lumotlar, qaysi yo'nalishda o'qiganlar to'g'risida ma'lumotlar yozilgan bo'ladi bu diplomda. Mana orqasi, mana ikkita, biri ingliz tili versiyasi, biri polyak tili. Xo'p, mana shunaqa. Baholar, mana ilovalari ham mana shunaqa ko'rish mumkin. Qanaqadir pechatlar bosilgan planshetda bo'ladi. Shuning ichiga baholari va shunga o'xshagan ma'lumotlar yozilgan bo'ladi. Xo'p, bo'ldi mana shu diplom. O'ylaymanki, qiziq bo'ladi. Sizlar uchun ham mana ko'rishinglar mumkin. Demak, bu Lodz universitetini bitirsa bo'lishini isbotladi Kastro akamiz, chunki hozir birinchi kurslar, ikkinchi kurslar ko'p qiynalib o'qiydida. Yiqiladi fanlardan, lekin mana yaxshi o'qisa o'zbeklar ham bemalol bitirib a'lo baholarga yopishi mumkin ekan. Kommentariyalarda kutaman fikrlaringizni, yoki boshqa savollar bo'lsa qanaqadir. Ko'rishguncha, xayr, sog' bo'linglar.